Assalomu alaykum. Bugun siz bilan yangi mavzu. Demak, ayniyatlarni isbotlash va ifodalarni soddalashtirish degan mavzuni o'rganib boramiz va ushbu mavzudagi misollarni birgalikda yechib o'rganib boramiz albatta. Endi ayniyatlarni isbotlash va ifodalarni soddalashtirish degan mavzuyimizda to'plamda demak, misollarni yechish uchun oldingi 3ta mavzu, ya'ni demak o'sha qisqa ko'paytirish formulalari, ko'p hadlarni ko'paytiruvchilarga ajratish hamda demak ifodalarning standart shakli degan mavzuda demak mavzularni o'rganish jarayonida olgan bilimlarimiz asosida demak ushbu mavzudagi misollarni to'g'ridan-to'g'ri yechib borsak bo'ladi. Mana hozir demak o'zingiz guvohi bo'lasiz. Bu yerda biz asosan demak misol yechish jarayonida demak oldingi bilimlarimizni qo'llab demak misollarni oson va tez yechib boramiz. Mana masalan birinchi misolimiz deylik. Demak bu yerda birinchi misolimizda demak aytilyapti kasrni qisqartiring. Ya'ni x kvadrat minus 3xy taqsim demak 9y kvadrat minus x kvadrat ifoda berilgan kasr. Hamda biz demak mana shu kasrni demak qisqartirishimiz so'ralyapti, talab qilinyapti. Endi bu yerda ko'pchilik tasavvur qilishi mumkin, mana bu yerda surat va maxrajda x kvadrat bilan x kvadratni qisqartiramiz yoki y bilan y kvadratni qisqartiramiz yoki 3 bilan 9ni qisqartirish mumkin deb o'ylash mumkin. Aslida esa bu noto'g'ri, chunki bu yerda hech qanaqasiga bizga demak x kvadrat bilan x kvadratni yoki y bilan y kvadratni yoki 9 bilan 3ni qisqartirishga haqqimiz yo'q. Chunki suratda 2ta had, mana 1-chi had, 2-chi had, maxrajda ham 2ta had. Biz kasrni qisqartirishimiz uchun albatta suratda ham, maxrajda ham bitta had hosil bo'lishi kerak. Faqat o'sha holatdagina bizga kasrni qisqartirishga haqimiz bor. Ya'ni biz ko'p hadlarni bitta had ko'rinishiga o'tkazishni o'tgan darsda, ya'ni ko'p hadlarni ko'paytiruvchilarga ajratish mavzusida yetarli darajada o'rgandik. Keling, endi o'sha bilimlarimiz asosida ushbu misolni kasrni qisqartiramiz. Buning uchun, demak, birinchi navbatda suratdan siz bilasizki x ni qavsdan tashqariga umumiy ko'paytiruvchi sifatida olib chiqish mumkin. Natijada qavs ichida x ayrilgan 3y hosil bo'ladi. Maxrajda esa mana 9y kvadrat. 9y kvadrat degani avvalambor 3y ning kvadrati degani. Minus x kvadrat. Chunki kvadrat ham 3 ga ham y ga ta'sir qiladi. Natijada 9y kvadrat hosil bo'ladi. Va mana shu qadamdan keyin demak biz ko'rib turibmizki maxrajda 5-chi formulamiz hosil bo'ldi. Natijada 5-chi formulaga ko'ra ko'paytiruvchilarga ajratsak, demak 3y minus x va ko'paytirilgan 3y plus x ifodaga ega bo'lamiz. Suratda esa x ko'paytirilgan x minus 3y hosil bo'ldi. Ana endi esa biz qisqartirishga haqimiz bor. Chunki suratda ham bitta had, ikkita ko'paytiruvchi, mana birinchi ko'paytiruvchi x, ikkinchi ko'paytiruvchi qavs ichidagi ifoda. Maxrajda ham bitta had. Va ikkita ko'paytiruvchi, birinchi ko'paytiruvchi 3y minus x hamda ikkinchi ko'paytiruvchi esa 3y plus x. Lekin bu yerda sal e'tibor qilsangiz, aynan bir xil ifodalar mavjud bo'lmasa-da, o'xshash ifodalar mavjud. E'tibor qiling mana x minus 3y maxrajda esa 3y minus x. Umuman olganda agar qavs ichida aynan bir xil ayirmalar faqat o'rni almashgan holatda kelgan bo'lsa, biz bularni qisqartirib qaysidir bittasini o'rniga minus 1 yozib ketsak ham bo'ladi qisqacha aytganda. Lekin keling birinchi marta bunga o'xshagan misollarni yechayapmiz. Shuning uchun men buni isbotlab ko'rsatib beraman. Masalan aytaylik, mana xohlasam suratdan ana mana shu yerdan qavs ichidan minus 1 ni ko'paytiruvchi sifatida olib chiqsam, umumiy ko'paytiruvchi sifatida, mana bu qavs ichidagi ifoda, ya'ni ayirmaning ayriluvchilarining o'rni o'zgaradi. Ya'ni avval 3y, keyin minus x hosil bo'ladi. Haqiqatan ham mana minus 1 bilan qavsni olib chiqsak, minus 1 kara 3y minus 3y minus 1 kara minus x esa plus x ni hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Ya'ni har qanday ayirmaga ega bo'lgan qavs ichidagi ifodadan agar biz minus 1 ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, demak natijada qavs ichidagi ayirmaning o'rni o'zgarar ekan. Va maxrajni o'zini demak yozib qo'ysak, mana qaytib ko'chirib 3y minus x ko'paytirilgan, demak 3y plus x ifoda hosil bo'lar ekan. Natijada endi esa mana suratda ham bitta had, maxrajda ham bitta had.
Va natijada 3y-x bilan 3y-x qisqarib ketgandan keyin mana bu yerda demak osongina x kare minus 1 minus x hosil bo'ladi suratimizda. Mahrajda esa demak 3y plus x hosil bo'ladi. Chunki qisqargan ifodalarning o'rniga 1 qoladi, 1ni esa yozish shart emas. Yoki bu yerda albatta xohlasak shakl almashtirishimiz mumkin. Siz bilasizki, demak mahrajni qo'shiluvchilarini o'rni almashtirish mumkin. Ya'ni xohlasam avval x, keyin 3y ni yozishim mumkin. Bu yerda bor yo'g'i shakl almashtirish ishlari amalga oshirilyapti. Suratda esa minus x. Yoki xuddi shu yerning o'zida mana bu minus ishorani kasr chizig'ining o'rtasiga qo'yib, endi kasrlar mavzusida o'rgatilgan bu narsalar, suratda x yozib, mahrajda x plus 3y yozsak ham bo'laveradi. Mana bu oxirgi ishlarimiz bor yo'g'i shakl almashtirish ishlari, ya'ni demak ifodaning ko'rinishini, shaklini o'zgartirib, demak chiqdik. Va umuman olganda aynan mana shu ko'rinishda, demak B javobda bizda to'g'ri javob keltirilgan ekan. Albatta bu misollarni mustaqil tarzda qayt bajarib chiqasiz. Hamda biz ikinci misolimizni yetish bilan ishimizni davom ettiramiz. İkinci misolimiz shartiga ko'ra demak x kub qo'shilgan 2 x kvadrat qo'shilgan x mahrajda esa demak x qo'shilgan 1 ning mana kvadrati. Endi albatta ko'proq misol etsangiz tajriba orttirib boraverasiz va bunga o'xshagan misollar osongina yechiladi. Endi qarang, mana suratimizda 3ta xat bor, mahrajda esa 1ta xat. Umuman olganda bu yerda turlicha yechsa bo'ladi, ya'ni turli xil ketma-ketlikda yechsa bo'ladi, ishni amalga oshirish mumkin. Keling, mana suratda 3ala xat tarkibida ham x bor va x ni umumiy ko'paytuvchi sifatida qalsdan tashqariga olib chiqsak, qals ichida x kvadrat qo'shilgan 2 kara x qo'shilgan 1 qolishini tushunish qiyin emas. Va mahrajda esa x qo'shilgan 1 ning demak kvadrati. Endi mana suratda ham mahrajda ham bitta xat paydo bo'ldi. Mana suratda ham bitta xat, 2 ta ko'paytuvchi, mahrajda ham bitta xat. Endi demak sal e'tibor qilib qarasangiz, mana bu yerda x kvadrat qo'shilgan 2x qo'shilgan 1 bu bizada birinchi formula. Çünkü 2x degani 2x kere 1 deb olsa ham bo'ladi va 1 ni xohlasam 1 ni kvadrat desam hech narsa o'zgarmaydi. Chunki 1 ni kvadrat yana 1. Natijada demak x ko'paytirilgan mana bu qavs ichidagi ifoda sal e'tibor qilsangiz, demak x qo'shilgan 1 ning qavsida kvadrati ekanligini tushunish qiyin emas. Bu birinchi formula asosida demak qavs olib chiqsak, aynan mana shu ifoda hosil bo'ladi. Hamda mahrajda ham x qo'shilgan 1 ning kvadrati bo'lganligi sababli va eng asosiysi suratda ham mahrajda ham bitta xat bo'lganligi sababli demak x ko'paytirilgan qanaqadir ifoda mahrajda ham xuddi shu ifoda, ya'ni aynan bir xil ifodalar kasr mavzusida o'rganganmiz qisqarib ketadi va ularning o'rniga 1 son hosil bo'ladi, ya'ni x kara 1 taqsim 1, x ni 1 ga ko'paytirsak x, yana 1 ga bo'lsak albatta yana x. Shunday qilib ikinci savolimiz javobi bu demak x ekan. Soddalashgandan keyin x qoladi. Va biz 3-chi misolimizni birgalikda yechamiz. 3-chi misol shartiga ko'ra demak a kvadrat minus 2 ab taqsim demak 4 b kvadrat minus a kvadrat ifoda berilgan va kasrni qisqartiring degan demak shart qo'yilgan. Bu yerda ham osongina, mana suratda ham 2 ta xat, mahrajda ham 2 ta xat. Avvalambor demak ko'paytuvchilarga ajratib, bu yerda 1 ta xatni hosil qilishga harakat qilamiz. Buning uchun suratdan a ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, demak qavs ichida a minus 2b hosil bo'ladi. Mahrajda esa umuman olganda 5-chi formula mavjud. 4 degani bu 2 ning kvadrati, ya'ni 2b ning kvadrati minus a kvadrat. Kvadrat har birga ta'sir qilganda 4b kvadrat bo'ladi. Va natijada biz suratni endi hozircha o'zini ko'chirib yozib a minus 2b mahrajda esa 5-chi formuladan foydalanib, demak 2b minus a va 2b plus a deb ko'paytuvchilarga 5-chi formuladan foydalanib, demak ajratishimiz mumkin. Mana natijada suratda ham mahrajda ham bitta xat hosil bo'ldi. Endi e'tibor qiling. Mana suratda qavs ichida a minus 2b, mahrajda esa 2b minus a. Ya'ni o'rni almashgan holatda turibdi.
Mana bu yerda men ko'rsatgandim, isbotlagandim. X minus 3y bilan 3y minus x ni qisqartirish uchun, bular demak joy o'rinlarini bir xil bo'lish uchun minus 1 ni suratdan qalbdan tashqariga chiqarib, mana bu yerdagi x va minus 3y ni o'rin almashishiga sabab bo'ladi deb aytib tushuntirib o'tgandim. Bu yerda ham xuddi shu gap, faqat endi har safar buni asoslab tushuntirib o'tirmayman. Demak a minus 2b bilan 2b minus a qisqarishga haqqi bor. Faqatgina yoki suratda yoki maxrajda bittasida qayradir minus 1 qo'yishingiz kerak. Odatda suratga qo'ysangiz maqsadga muvofiq, ya'ni minus 1 qoladi. Buni o'rinda esa 1 qoladi kasrni qisqartirganda. Shunday qilib minus 1 kara a minus a odatda minus kasr chizig'ini o'rtasiga qo'yiladi. Chunki bu minus yoki suratga yoki maxrajga ta'sir qilishi mumkin. Ixtiyoringizda, farqi yo'q. Sharoitga qarab, misol shartiga qarab demak minus shorani yoki suratga yoki maxrajga ta'sir ettirishimiz mumkin kelajakda. Va maxrajdagi 2b plus a ni o'rniga xohlasam qo'shiluvchilarini o'rni almashtirib a qo'shilgan 2b deb o'z qo'ysam ham bo'laveradi. Mana bo'ldi. Minus a taqsim demak a qo'shilgan 2b. Endi bu boshqa soddalashmaydi. Chunki a bilan a qisqarmaydi. Yuqorida aytib o'tdik. Maxrajda 2 ta ad bor. Qisqartirishimiz uchun, ya'ni qisqartirishga haqqimiz bo'lishi uchun kasrni suratdan, maxrajdan bitta hadni hosil qilishimiz kerak. Ya'ni avval ko'paytuvchilarga ajratib, faqat o'shandan keyingina demak qisqartirishga haqqimiz bo'lar ekan. Va mana shundan mana shunga o'xshab misollarni o'rganib borsangiz, albatta tajriba orttirib, mustaqil eshitishni o'rganasiz. Xo'p, endi esa 4-chi misolimizni birgalikda yechamiz. Mana 4-chi misol shartiga ko'ra x kvadrat qo'shilgan, demak, 3 x y. Xo'p, 3 x y. Maxrajda esa, demak, 9 y kvadrat minus x kvadrat ekan. Xo'p, endi bu yerda ham demak, surat va maxrajda ikkitadan had bor. Avvalambor qisqartirish maqsadida ko'paytuvchilarga ajratamiz. Buning uchun suratdan x ni olib chiqsak, suratdan x ni olib chiqsak, qavs ichida x qo'shilgan 3y hosil bo'ladi. Maxrajda esa mana bu yerga o'xshagan, endi qaytib yozib o'tirmayman. Mana bu yerda 4b kvadrat edi, 2b ning kvadrati deb qavsga olib yozib ko'rsatgan edim. Bu yerda esa 9y kvadrat degani bu qavs ichida 3y ning kvadrati degan. Demak 3y ning kvadrati minus x kvadrat, ya'ni 5-chi formula. Natijada bu yerda ham demak 3y minus x va 5-chi formulaga ko'ra demak 3y plus x ifoda hosil bo'lishini men o'ylaymanki tushunish qiyin emas. Undan keyin esa mana suratda ham bitta had, maxrajda ham bitta had paydo bo'ldi. Suratda ham ikkita ko'paytuvchi, mana birinchi ko'paytuvchi x, ikkinchi ko'paytuvchi esa qavs ichidagi ifoda. Maxrajda esa xuddi shunday bitta had, ikkita ko'paytuvchi, birinchi ko'paytuvchi mana birinchi qavsdagi ifoda, ikkinchi ko'paytuvchi esa ikkinchi qavsdagi ifoda. Natijada x qo'shilgan 3y, bu yerda esa 3y qo'shilgan x. Siz bilasizki, qo'shiluvchilarni o'rni almashtirsa ham yig'inda o'zgarmaydi. Demak, x qo'shilgan 3y bilan 3y qo'shilgan x aynan bitta narsa. Ya'ni ular qisqaradi. Hamda bizada suratda x, maxrajda esa demak 3y minus x ifoda qolar ekan. Endi albatta bularni yechib borib javoblarini demak to'g'ri javobni topib o'zingiz mustaqil yechishga harakat qilib borasiz. Demak bu yerda bizda y javobda keltirilgan ekan. Endi ayrim misollarni biz javobini aytmasdan ketdik. Menimcha umuman olganda mana bu javob 3-chi misolimizda to'g'ri javob c javobda keltirilgan deylik. Endi buni o'zingiz ham bemalol qidirib topishingiz mumkin yoki 2-chi misolda d javobda demak to'g'ri javob keltirilgan. Xo'p, endi mana shu yerga kelganda siz kerak joylarni yozib olasiz hamda biz keyingi misolni yechish bilan ishimizni davom ettiramiz. Endi esa 5-chi misolimizni birgalikda yechish bilan ishimizni davom ettiramiz. Demak, misol shartiga ko'ra ifodani soddalashtiring mana. 5 ko'paytirilgan 4 ning darajasida 2n-3 ayrilgan 20 ko'paytirilgan 2 ning darajasida n-2 ning 4-chi darajasi. Endi bu yerda daraja mavzusini yaxshi bilish kerak albatta. Umuman olganda ayniyatlarni isbotlash, ifodalar soddalashtirish jarayonida aynan qanday ketma-ketlikda yechilishini umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni qanaqa ketma-ketlikda misol bajarsak ham baribir oxirgi natija demak umuman olganda bir xil to'g'ri javobga ega bo'lamiz. Shunday qilib, demak bu yerda daraja xossasidan foydalanib yozadigan bo'lsak, mana 5 ni o'zini yozib, ko'paytirilgan 4 ni o'rniga men yozaman, demak 2 ning kvadrati deb. Chunki bilasizki, 2 ning kvadrati bu 4.
Ve şu sonun derecesi demek 2n minus 3. Albatta ben 4'ün örneğe 2'nin kvadratı yazgandan keyin albatta bu ifodani endi qavsga olishga majburman. Çünkü her qanday sonni shaklini ko'rinishini o'zgartirganda haqimiz bor, fakat onu albatta qavsga olishimiz shart har doim. Ve demek xohlasam mana 20 ni yozishim mumkin. 5 ko'paytirilgan 4 deb. 4 neyse 2'nin kvadratı deb mana. 5 5 kere 4 mana. 2'nin kvadratı bu 4, 4 kere 5 esa 20. Demek bu arada ben 20'nin şeklini özgatırıp yapman. Bir de kaoska olsam ama olmasam ama bari fark yok. Çünkü bir de ahamiyatı yok. Bir de kaoska olu şartımaz. Lekin olsam ama böyle yoradı. Ve bana bu kaoskan uçadığım büyüsem, siz bilirsiniz ki derece hossasına göre derecege oşırılgan son yana bir madde derecege oşırılgan büyüse dereceler özara küp eytirilirdi. Yani 2'ni özünü yolsam bir de n minus 2'ni man ko'paytirishim kerak 4 ga. Chunki darajalar darajaga oshirilganda o'zaro ko'paytiriladi. Bu daraja xossasi. Endi 4 dan 4 ochib ketsam ham bo'lardi. Mayli, tushunishingiz maqsadida hozir yozib boryapmiz. Xo'p, bu yerda ham xuddi shunday mana. Endi 5 ko'paytirilgan 2 ning mana darajaga oshirilgan son yana darajaga oshirilganligi uchun darajalar ko'paytiriladi. Ya'ni biz darajada amal bajaryapmiz. 2n minus demak 3 deb yozib qo'ysa ham bo'laveradi. Minus 5 ko'paytirilgan mana demek endi esa mana 2'ni kvadratını özünü yozup durup mana bu 2'ni esa derecede amal bacarsak kaosu çıkış gerek. Yani 4n minus 8 bo'ladi mana 4 kere n 4n 4 kere 2 minus 8. Endi esa demek işimizi devam ettiramiz. Mana 5 ko'paytirilgan mana bir de kaosu çıkamız. Demek 2'nin 4n minus 6 derecesi olsun böyle de albatta kalsın olsak 2 kere 2 4n ve 2 kere 3 minus 6. Bundan ki yine minus 5 köpeytirilgen şimdi karan bir deyem 2 bir deyem 2 demek 2'ni bitti yazıp derece hossasına göre derecedeki sonlar yani dereceler birbirine kuşlar idi. Yani 2'ye kuşum gerek 4n minus 8'ni. Natijada demek 5 ko'paytirilgan 2'nin 4n minus 6 derecesini yozgandan keyin minus koyup durup bir de yana 5 ko'paytirilgan 2'nin mana derecede amal bacarsak avval 4n'ni yozamız 2 minus 8 ise minus 6 getengiligini çünkü qiyin emas. Bana şerge kelgandan keyin e'tibor qilsangiz aynan bir xil ifodalar bir-biridan ayrilyapti. Yani 5 kere 2'nin derecesi de 4'ye minus 6'dan ayrılayıptı. Hud düşünürse yani 5 kere 2'nin 4'ye minus 6'ncı derecesi. Siz bilirsiniz ki her kanda ifodadan hudunu özüne ayırsak albatta 0 hosil bo'ladi. Endi yukarıda aytib o'tganimdek umuman ushbu bunga o'xshagan misollarda yani bu mavzudagi misollarda demek her kanda ketma-ketlikda bajarsangiz ham baribir oxirgi natija. Demek bu misolimizda 0 chiqdi aytaylik. Demek mana shu oxirgi javobga ega bo'lasiz. Bir de qanday ketma-ketlikda bajarish ixtiyori sizda bo'ladi albatta. Endi esa 6-chi misolni birgalikda yechish bilan ishimizni davom ettiramiz. Bizda demak kasr berilgan. Aytilyapti mana x ning darajasida 2 pi ayrilgan y darajasida 2 pi mahrajda esa x darajasida pi qo'shilgan y darajasida pi ekan. Xo'p, endi bu yerda yana o'sha kasrni qisqartiring sharti asosida misolni yechishimiz kerak. Bu o'zi ancha oson misol. Faqat mana bu pi soniga e'tibor qilmang. Ya'ni pi bu aslida butun dunyo bo'yicha qabul qilingan 3 taxminan 3.4 ga teng bo'lgan son miqdor. Lekin hozir bizga buni ahamiyati yo'q. Buni bilmagan holda ham biz bemalol misolimizni yechishimiz mumkin. Xo'p, endi qarang, osongina. Avvalan bor x ning 2 pi-inchi darajasini xohlasam yozishim mumkin x ning pi-inchi darajasining kvadrati deb. Chunki siz bilasizki, darajaga oshirilgan son darajaga oshirilsa darajalar ko'payadi. Ya'ni ana shu qavsni ochsak, yana x ning 2 pi-inchi darajasi hosil bo'ladi. Undan keyin bu yerda ham minus qo'yib, y ning pi-inchi darajasining kvadrati deb yozsak ham bo'ladi. Chunki hozir aytganimizda 2 bilan pi ko'payib, baribir shu y ning 2 pi-inchi darajasi hosil bo'ladi. Mahrajda esa x ning pi-inchi darajasi qo'shilgan y ning pi-inchi darajasini o'zini hozircha yozib qo'yamiz.
Natijada suratimizda 5-chi formula hosil bo'ldi. 5-chi formulaga ko'ra 3 burchak kvadrat minus 4 burchak kvadrat. Ya'ni demak 5-chi formula asosida ko'paytuvchilarga ajratadigan bo'lsak, x ning pi-chi darajasi minus y ning pi-chi darajasi ko'paytirilgan x ning pi-chi darajasi qo'shilgan y ning pi-chi darajasi hosil bo'ldi demak. Hosil bo'ladi. Makhrajda esa x ning pi-chi darajasi qo'shilgan y ning pi-chi darajasi mana. Natijada suratda bitta xato hosil bo'ldi, makhrajda esa ikkita. Ana shunaqa holatda sal e'tibor qilsangiz, mana suratdagi ikkinchi ko'paytuvchi bilan makhraj aynan bir xil. Demak, men xohlagan payt buni qavsga olaman deb xayolan tasavvur qilishim mumkin yoki qavsga olishim ham mumkin, farqi yo'q. Qavsga olsam ham barish narsa o'zgarmaydi. Ya'ni men mana shu x ni pi-chi darajasi qo'shilgan y pi-chi darajasi yig'indini yaxlit bitta narsa deb tasavvur qilishga haqqim bor. Ya'ni yana boshqacha aytsam, mana shu ifodani qavsga olib, ko'paytirilgan 1 deb yozsam ham yoki tasavvur qilsam ham bo'laveradi. Endi albatta kelajakda bunaqa qavsga olib, ko'paytirilgan 1 deb yozib bormaymiz. Biz bu narsalarni hammasini tasavvur qilishimiz kerak. Chunki bir kara har qanday ifoda o'zi. Ya'ni boshqacha aytsak, mana shu yig'indini biz demak alohida butun yaxlit bir ifoda deb tasavvur qilish maqsadida demak qavsga oldik. Ya'ni aslida mana shunday tasavvur qilish yoki qavsga olishga haqimiz bor. Va natijada endi demak yaxlit narsa deb tasavvur qilsak, va ko'paytirilgan 1 deb yozsak, demak endi biz makhrajga yaxlit narsa deb tasavvur qilgandan keyin makhrajda ham bitta xat paydo bo'ldi. Chunki biz qadoqladik yoki qavsga oldik. Aniqroq aytsak. Endi bu ishlarni bundan keyin qavsga olib o'tirmasdan tasavvuringizda bajarib ketaverasiz. Albatta, xudo xolasa. Natijada mana endi suratda ham makhrajda ham bitta xat paydo bo'ldi va biz qisqartirishga haqimiz bor mana. X ning pi-chi plus y ning pi-chi xuddi shu narsa, xuddi shu narsa, ya'ni makhraj bilan qisqarib ketgandan keyin, demak makhrajda 1 qoladi va 1 ni yozish shart emas. Oldingi darslarimizda biz aytib o'tgandik, matematikada juda ham ko'plab ifodalar borki, ular yozilmaydi, lekin bor deb tushunish kerak. Va mana bu makhrajdagi 1 ni yozish shart emas bo'lgandan keyin, demak javobimiz x ning darajasida pi ayrilgan y darajasida pi hosil bo'lar ekan. Mana osongina 6-chi misolimizni ishladik. Xo'p, endi bu D javobda keltirilgan ekan. Endi o'sha to'g'ri javoblarni o'zingiz qaysi javobda keltirilganligini qidirib top ketaverasiz. Xo'p, endi esa 7-chi misolimizni birgalikda yechamiz. 7-chi misol shartiga ko'ra 2 ning darajasida 5n ayrilgan 3 ko'paytirilgan 2 ning darajasida 5n 3n ekan, menimcha bu yerda 3n demak qo'shilgan 2. Makhrajda esa 2 ning darajasida 4n ayrilgan 1 keltirilgan va bizdan mana shu ifodani soddalashtirish so'ralyapti. Xo'p, endi bu yerda umuman olganda yig'indi yoki ayirma mavjud emas. Bu yerda daraja xossasini bilsak, osongina yechamiz. Endi daraja xossasiga ko'ra bir martaga yetsagan bo'ladi. Mana aynan darajaga oshirilayotgan sonlar bir xil, ya'ni asos deymiz. Darajaga oshirilayotgan son asos. Asoslar bir xil bo'lganligi sababli uchala holatda ham mana suratda 2 ta va makhrajda 1 ta. Demak, asosini bitta yozib, suratdagi darajalar bir-biriga qo'shiladi va uning natijasidan makhrajdagi daraja ayriladi. Endi diqqat qiling mana, suratdagi darajalar 5n-3 ga qo'shishimiz kerak. 3n qo'shilgan 2 ni mana suratdagi darajalar qo'shildi va bundan ayirib tashlashimiz kerak makhrajdagi darajani. Ya'ni makhrajdagi darajani 4n-1 ni albatta qavsga olishim kerak, chunki mana minus, ya'ni butun hammasini 4n ni ham 1 ni ham ayirishim kerak yoki har biriga alohida alohida minus ta'sir ettirishim kerak. Umuman olganda keyingi qadamda mana qavs ochganda aynan shu ish bajariladi. Demak, biz darajada endi amallar bajaramiz. Ana shuni tenglik pastga qo'ydim. Demak, biz barcha qo'yish ayirish umuman amallarimiz darajada bajarilyapti. Demak, endi esa 2 ning darajasida mana 5n ga 3n ni qo'shsak darhol 8n deb yozsak ham bo'laveradi o'zicha. Minus 3 qo'shilgan 2 albatta minus 1 bilamiz. Va demak mana bu qavsni ochib yozamiz. Minus 4n qavsni ochsak va minus bilan minus plus 1 bo'ladi. Natijada keyingi qadamda mana darajada bajaryapmiz, tenglik pastga qo'yapman, yana aytaman. 2 ning darajasida demak minus 1 bilan plus 1 qisqargandan keyin 8n dan 4n ni ayirsak 4n qoladi. Ya'ni 2 ning darajasida 4n ekan misolimiz javobi. Va bu javob Y javobda keltirilgan ekan.
aytib o'tganimizda buni o'zingiz demak qidirib topib ko'rasiz. Va biz 8-chi misolimizni birgalikda bajaramiz. 8-chi misolimiz ham ancha oson ekan. Mana x ning 6-chi darajasi ayrilgan x ning 4-chi darajasi deyilyapti. Maxrajda esa x kub qo'shilgan x kvadrat. Demak, qisqartiring. Endi osongina mana x ning 6-chi darajasini formula 5-chi formula hosil qilish uchun x kubning kvadrati deb yozsak bo'ladi. Chunki 3 bilan 2 ko'payib 6 ni hosil qiladi. Minus. Xuddi shunday x 4-chi darajasini ham x kvadratning kvadrati deb yozsak bo'laveradi. Chunki 2 kere 2 4. Maxrajni esa hozircha o'zini ko'chirib yozib qo'yamiz. Endi esa suratda 5-chi formula hosil bo'ldi. 5-chi formulaga ko'ra demak x kub minus x kvadrat va x kub plus x kvadratga egamiz. Maxrajda esa x kub qo'shilgan x kvadrat. Mana boya mana bu yerda tushuntirganimizdek x kub plus x kvadrat suratda ham bor, maxrajda ham. Lekin suratda bitta at, maxrajda ikkita at. Lekin agar xohlasak buni ko'paytirilgan bir qavsga olib ko'paytirilgan bir deb tasavvur qilishga haqimiz bor. Natijada bitta at deb tasavvur qilsak x kub qo'shilgan x kvadratlar qisqarib demak, maxrajda bir qoladi. Ya'ni suratdagi ifodaning o'zi javob. Ya'ni x kub minus x kvadrat demak misolimiz javobi ekan. Mana shunday x kub minus x kvadrat javobini endi to'g'ri javoblar orasidan o'zingiz izlab topasiz. Bu C javobda keltirilgan ekan. Va biz 9-chi misolni birgalikda yechamiz. 9-chi misolimiz ham demak 7-chi misolimizga o'xshab ketar ekan. Mana 3 ning darajasida aytilyapti demak 4n qo'shilgan 3 ko'paytirilgan yana 3 ning darajasida 3n minus 2 hamda maxrajda 3 ning darajasida 2n minus 1. Demak bu yerda ham barchasi ko'paytma bor yo'g'i mana shu 7-chi misolga o'xshab mana 3 ni bitta yozib suratdagi sonlar darajasi bir-biriga qo'shiladi va ularning natijasidan maxrajdagi daraja ayirib tashlanadi. Ya'ni biz darajada ish bajaramiz. Darajada 4n qo'shilgan 3 ga avvalambor qo'shishimiz kerak 3n minus 2 ni. Mana ikkita darajani qo'shib bulardan albatta ayirib tashlashimiz kerak 2n minus 1 ni. Ya'ni maxrajdagi daraja bu 2n minus 1. Albatta uni qavsga olamiz chunki minus ham 2n ga ham minus 1 ga ta'sir qilish kerak. Ya'ni biz butun maxrajdagi darajani hammasini ayirib tashlashimiz kerak. Shuning uchun qavsga olish shart. Xo'p, endi esa mana darajada ish bajaryapmiz. Yana o'sha 3 tenglik pastga qo'ydim chunki bu amallar hammasi darajada bajarilyapti. Mana 3 ni yozgandan keyin 4n ga 3n ni qo'ysak 7n 3 dan 2 ni ayirsak albatta 1. Endi esa qavsni olib chiqsak minus 2n qo'shilgan yana 1. Minus bilan minus plus 1 bo'ladi. Va natijada demak mana tenglikdan keyin 3 ning darajasida 7n dan 2n ayirsak 5n albatta va 1 ga 1 ni qo'ysak 2. Shunday qilib misolimiz javobi 3 ning darajasida 5n demak qo'shilgan 2 ekan. 3 ning darajasida 5n qo'shilgan 2 demak A javobda keltirilgan ekan. Endi shu yerga kelganda siz kerak joylarni yozib olasiz hamda biz keyingi misolni yechish bilan ishimizni davom ettiramiz. Endi esa mana 10-chi misolni birgalikda yechamiz. Demak, misol shartiga ko'ra A teng 1 taqsim 2 B ga bo'lsa, A kvadrat ko'paytirilgan B kvadrat, demak, minus A ko'paytirilgan B qo'shilgan 1 ifodaning qiymatini toping deb so'ralyapti. Endi albatta bu misolni ham turlicha ishlasa bo'ladi. Keling mana A ning 1 taqsim 2 B ga teng ekanligi aytilgan. Demak biz A harfini o'rniga 1 taqsim 2 B ni qo'yishga haqimiz bor. Chunki A mana shu 1 taqsim 2 B ga teng misol shartiga ko'ra. Demak buning uchun mana bu ifodada A ning o'rniga mana 1 taqsim 2 B ni qo'yamiz. Va shuning kvadrati mana A ning kvadratini o'rniga A harfini o'rniga 1 taqsim 2 B ni yozdim. Va bu ifodani albatta qavsga olaman. Chunki bitta A harfini o'rniga u teng bo'lgan ifodani keltirib qo'yapman. Chunki bu 1 taqsim 2b bu ifoda bu. A harfini o'rniga ana shu ifodani qo'ygandan keyin mana bu yerga demak albatta uni qavsga olishim kerak. Va mana A ning kvadrati emas, endi mana shu 1 taqsim 2b ning kvadratini yozdim.
Endi mana bu yerdagi ko'paytirishni qo'yib, b ning kvadratini yozishim kerak. Mana b ning kvadrati minus yana a. Demak, yana a ning o'rniga 1 taqsim 2 b yozyapman. Endi buni qavsga olsam ham, olmasam ham bo'ladi, chunki mana bu yerda kvadrati bor edi deb uchun men majbur qavsga olishim shart edi. Bu yerda esa demak, birinchi daraja, ya'ni a ning o'zi. Shuning uchun mana bu yerda qavsga olish shart emas. Ko'paytirilgan b, qo'shilgan 1. Albatta qavsga olsam ham bo'ladi, hech narsa o'zgarmasdi. Mana demak a harfini o'rniga demak 1 taqsim 2 b ni qo'yib yozib chiqdik. Endi natijada nima hosil bo'ldi bizda? Demak qavsni ochadigan bo'lsa, keling darhol yozib ketaman. Mana bu kvadrat ham 1 ga tegishli. 1 ni kvadrati 1 bilasiz, 2 ni kvadrati bu 4 va b ni kvadrati b kvadrat. Ya'ni kvadrat har biriga tegishli, 1 ga ham, 2 ga ham, b ga ham. Ko'paytirilgan demak bu yerda b kvadrat. Endi b kvadratning maxraji albatta 1 yozilmaydi. Endi bu yerda esa mana maxraji 1 bo'lgandan keyin b bilan b qisqarib, demak minus 1 taqsim 2 hosil bo'ladi va qo'shilgan 1 ni ham yozish esdan chiqmaslik kerak. Mana qo'shilgan 1 ni mana burchakda yozdik. Undan keyin esa mana b kvadrat bilan b kvadrat qisqarib ketgandan keyin demak nima hosil bo'lar ekan? Mana shu yerdan yozamiz. Demak 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 2 va qo'shilgan 1 hosil bo'lar ekan. Endi bu yo'g'i kasr mavzusi, buni tezgina yechamiz. Demak 4 bu maxraj 1 minus 2 qo'shilgan 4 bo'ladi albatta. 4 ga 1 5, 5 dan 2 narsak 3, 3 taqsim 4. 3 taqsim 4 degani yoki 0.75 deb yozib qo'ysak ham bo'laveradi albatta. Endi esa 11-chi misolni birgalikda yechamiz. Demak, 11-chi misol shartiga ko'ra mana, demak aytilyapti. A ning 8-chi darajasi minus A ning 4-chi darajasi taqsim. Demak, A ning 4-chi darajasi qo'shilgan A ning kvadrati. Endi albatta ancha oson misol bu. Xo'p, bor yo'g'i suratda 5-chi formulani qo'llaymiz, ya'ni A ning 8-chi darajasini yozishim mumkin, A ning 4-chi darajasi ning kvadrati deb minus A ning 4-chi darajasini ham xuddi shunday a kvadratning kvadrati deb yozsam bo'ladi albatta. Maxrajni esa o'zini yozib boramiz. A ning 4-chi darajasi qo'shilgan a kvadrat deb. Natijada bizda demak suratda 5-chi formula paydo bo'ldi. 5-chi formulamizga ko'ra, demak a ning 4-chi darajasi minus a kvadrat va a ning 4-chi darajasi plus a kvadrat ekanligini tushunish qiyin emas menimcha. Maxrajda esa a ning 4-chi darajasi qo'shilgan a kvadrat. Mana hozir aytganimizdek, suratda demak bitta a paydo bo'ldi. Maxrajda ham anamda qavsga olib yaxlit narsa deb tasavvur qilsak, ko'paytirilgan 1 deb. Demak a ning 4-chi darajasi plus a kvadratlar qisqargandan keyin maxrajdagi 1 ni yozish shart emas. A ning 4-chi darajasi minus a kvadrat hosil bo'lar ekan. Xo'p, endi esa 12-chi misolni birgalikda yechamiz. Demak 12-chi misol sharti p minus q taqsim demak p ning kubi ko'paytirilgan q ning kvadrati minus p qo'shilgan q taqsim demak p kvadrat ko'paytirilgan q ning kubi demak bizga berilgan ekan hamda demak biz endi mana shu berilgan shart asosida soddalashtiring degan shart asosida bu misolni yechishimiz kerak. E'tibor qiladigan bo'lsak, demak, bu yerda maxrajda birinchisida p kub q ning kvadrati, bu yerda esa p ning kvadrati q ning kubi. Biz endi kasrlar mavzusidan bilamizki, maxrajlar bir xil bo'lsagina suratdan suratni ayirib yoki qo'yishi bilamiz. Shuning uchun ikkalasida ham maxraj bir xil bo'lishi uchun, ya'ni umumiy maxraj berish maqsadida birinchi kasrning surat maxrajini q'ga ko'paytiramiz. Natijada p kub q kub hosil bo'ladi. Bu yerda ham p kub q kub hosil bo'lishi uchun ikkinchi kasrning surat maxrajini p harfiga ko'paytiramiz. Ya'ni kasrlarda shakl almashtirish ishlarini amalga oshiryapmiz. Demak, suratga ko'paytirsak p kara q p q va minus q kara q q kvadrat. Mana suratni biz q'ga ko'paytirdik. Endi maxrajni ham q'ga ko'paytirsak, p kub kara q kvadratni yana q'ga ko'paytirsak, mana ko'paytirilgan q hosil bo'lsa, demak bu yerda p ning kubi kara q ning kubi hosil bo'ladi albatta. Undan keyin mana minusni yozgandan keyin
Endi ikinci kasrning surat mahrajini p ga ko'paytirsak, p kara p bu p kvadrat plus p kara q esa p kara q mana o'zi yoziladi p q. Va endi xuddi shunday mahrajni ham p ga ko'paytiramiz. P kara p kvadrat bu p kub bo'ladi va ko'paytirilgan q kub. Ya'ni p kara p kvadrat kara q kubni soddaroq yozsak, p ning kubi kara q ning kubi bo'ladi albatta. Mana natijada birinchi kasrni surat mahrajini quvga, ikkinchi kasrni surat mahrajini p ga ko'paytirgandan keyin mahrajlarimiz bir xil bo'ldi. Endi mahrajni bitta yozib, umumiy mahraj kasr mavzusi o'tilgan. Demak, suratlarni birlashtirishimiz mumkin. Ya'ni p kara q minus q ning kvadrati va minus mana bu har ikkalasiga ta'sir qiladi. Ya'ni minus demak p ning kvadrati va minus p q hosil bo'ladi albatta. Mana. Endi esa keyingi qadamda p q minus p q qisqarib ketgandan keyin suratda minus q kvadrat minus p kvadrat hosil bo'lishini tushunish qiyin emas albatta. Endi hamma gap shundaki, bu yerda turli xil shakllarda, ko'rinishlarda berilishi mumkin javob va mana e'tibor qilsangiz, mana bu ikkalasida ham minus ishora bor va xohlasam men minus 1 ni qavsdan tashqariga chiqarishim mumkin yoki minus ni qavsdan tashqariga chiqarishim mumkin. Natijada qavsida q kvadrat plus p kvadrat hosil bo'ladi mana. Minus 1 kara q kvadrat minus q kvadrat minus 1 kara p kvadrat minus p kvadrat. Ya'ni mana shu ikkita haddan minus ni qavsdan tashqariga chiqardim va mahrajda p ning kubi ko'paytirilgan q ning kubi. Va xohlasam mana shu minus ishorani yoki minus 1 ni kasr chizig'ini o'rtasiga yozishga haqqim bor. Bu minus kerak bo'lgan paytda xohlasak suratga, kerak balkim kerak bo'lsa mahrajga ta'sir ettirishimiz ham mumkin. Lekin bittasiga yoki suratga yoki mahrajga ta'sir ettirishga haqqimiz bo'ladi qachondir agar kerak bo'lsa. Va qavs ichida mana q kvadrat qo'shilgan p kvadratni alfavit bo'yicha yozsam, avval alfavitda p harfi keladi va plus undan keyin alfavit lotin alfavitida demak q harf keladi. Ya'ni p kvadrat plus q kvadrat mahrajda esa p ning kubi ko'paytirilgan demak q ning kubi ko'rinishda chiroyli qilib yozib qo'yamiz va bu javob bizda A javobda keltirilgan. Hamda biz endi 13-chi misolni birgalikda yechish bilan ishimizni davom ettiramiz. 13-chi misolimiz shartiga ko'ra, demak x kvadrat minus y kvadrat taqsim 2 x y bo'lingan x plus y taqsim demak 2 x deyilyapti va mana shu misolni demak soddalashtirishimiz kerak. Endi bu yerda ham anchagina oson. Birinchi navbatda mana suratda x kvadrat minus y kvadrat bu 5-chi formula, ya'ni x minus y ko'paytirilgan x plus y. Mahrajni esa 2 kara x kara y ni o'zini yozib qo'yamiz. Demak, kasr mavzusidan bilasizki, bo'lishni yerga ko'paytirish yozib, biz kasrni suratdan mahrajga o'rnini almashtirishimiz kerak. Ya'ni bu yerda 2x suratga chiqadi va x plus y mahrajga tushadi. Undan keyin esa, demak, mana endi bu yerda mana buni alohida yaxlit narsa deb tasavvur qilsak, bemalol biz kasrni qisqartirishimiz mumkin. Mana suratda ham bitta xat, mahrajlarda ham bitta xat. Bemalol. Yaxlit narsa deb tasavvur qildik. Mana demak ko'paytirilgan 1. X plus y kara 1 bari x plus y. Bera ko'paytirish bor albatta. Surat suratga ko'payadi, mahraj mahrajga. Alohida yana qaytib yozib o'tirish shart emas. Demak ko'paydi deb tasavvur qilib, mana 2x bilan 2x qisqaradi. X plus y bilan x plus y qisqaradi. Bera birlar qoladi, birlarni yozish shart emas. Demak javobimiz nima ekan? X minus y ekan. Shunday qilib, demak 13-chi misolimiz javobi bu. Demak, x minus y taqsim, mana bu y yodimizdan chiqibdi, mana qisqarmadi-ku. 2x qisqar y taqsim y. Demak, x minus y taqsim y ekan. X minus y taqsim y esa A javobda demak keltirilgan ekan. Siz endi kerak joylarni yozib oling va biz keyingi misollarni yechish bilan ishimizni davom ettiramiz.